Teskari ko'rinadi. Imperator kasrimi bu? Mana, o Zangiori tog'. O'ngroq, o'ngroq. Yaltirab tillalar chiqdi. Ana, ana. Ana. O, to'g'ridagimi? Ana shuni imperator kasri. Osakada imperator kasrlar. Ana yerga ham kelamiz aka. Prezident dachasi. Hokim aka o'tmaydi ekan hozir. Yashamasa kerak, kelib ketib turadi. Bu ko'chalarda hammasi bir xil adashadigan ekanda. Bu ko'chalarga yurganga o'xshayapmiz, yuruvdikmi? Yurdik. Hali Kobaga nimaga, Kobemi? Naraga. Qayga? Nara. Kiylar. Asha borganda mana shu yo'lda yuruvdikmi? Bunaqa ko'cha ko'p ekanda, hammasi o'xshar ekan bir-biriga. Siz ayol unchalik beri yangilikni tushunadi bo'lyapti sizga. Janob bo'lsa hamma aytmay aytmaysiz. Imperator qasri o'tyapmiz. Hammasi manaqa tepasi metro, tagi yo'q. Bu ham mana shu metro. Bu 3 etaj, 4 etaj. Yo'llari ham metronikini ham, mashinanikini ham rosa 5-6 etaj qilib yuborgan ekanda. Bu Yaponiyani kallalari bekorga bosh yalang yurmayotgan. Bular sovqotmaydimikin desam, kallam yaxshi ishlaydi deb bosh yalang yurar ekan, sovuq ham bular a. Kislorod aylanib. Kislorodga yaxshi to'yar ekanda. Bizda dimlab.